Qaror kechish intellektni rivojlantirish markaziga mentalni arifmetika kursiga keldim. Bu kurs 6 kun davom etdi. Darslari juda ham yaxshi o'tdi va menga juda ham yoqdi. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana men Qashqadaryo viloyati Qarshi shahridan Xo'jaqul va Yulduzxon bo'laman. Mana shu internetdagi YouTube'dagi reklamalarga qarab Qrokedix o'quv markaziga keldim. Ular bilan aloqada bo'lib, o'sha guruhda qo'yilgan videolarni ko'rib, o'zimga yoqtirib keldim. O'sha bu demak farzandlarimizni miyasini yaxshi shakllanishi uchun o'z qobiliyatini, masalan, chiqara olmaydigan bolalarni chiqara olish qobiliyatini o'stirish uchun oilada farzandlarimga kerak bo'lganligi uchun yoki masalan, Qarshi shahar 36 maktabda ishlayman. O'sha joyda ham masalan, o'quvchilar bilan, o'qituvchilar bilan muomalaga kirish yoki o'quvchilarni qanaqadir nimaga yo'naltirish, qobiliyatlarni oshirish maqsadida o'qituvchilarga aynan kerak bo'ladiganligi uchun va o'zim uchun oilada ishda kerak bo'lganligi uchun kelib o'qidim. Bilan dasturi yana bir yaxshi tomoni, mana bir oy, ikki oyda o'qimas ekanmiz, uni bir haftada o'zlashtirib, masalan, ertalab soat masalan 9 dan kechki payt 6 gacha o'rganib, bir hafta ichida imtihonlarni topshirib, sertifikatlarni olishingiz mumkin bo'lar ekan. Yana bitta yaxshi tomoni, agar masalan bir hafta qatnab yaxshi o'qimasanglar, masalan, sertifikatga ega bo'la olmaysizlar. Bu yerda ham shunaqa bir haqqoniylik bor. O'qib turib, imtihonlardan o'tgan odam sertifikat oladi. O'qimasdan turib ham sertifikat olaman degan fikrdan yiroq o'quv markazi o'sha tomoni yoqdi. Chunki masalan, o'zini ustida ishlamagan kadr o'sha natijaga erisha olmaydi. Agar o'sha natijaga erishish uchun har doim o'zingiz ustingizda mehnat qilsangiz, ham o'zingiz bilimga ega bo'lasiz, boshqa ertaga borib trenerlik qilaman desangiz ham uyalib qolmaysiz. Sizlardan nima, agar sharoitingiz bo'lsa, boshqa bo'lsa onlayn darslar ham bor ekan, bemalol o'qish imkoniyatiga egasizlar, marhamat, biz qilgan natijaga sizlar ham erishishingiz mumkin. Faqatgina o'zingizda bir maqsad qo'ya olishingiz kerak. Assalomu alaykum. Men ismim Boymurodova Matluba. Men matematika fani o'qituvchisiman. Men internetda reklamani ko'rib, Iqror Kids o'quv markaziga o'qishga qaror qildim. Bundan o'qishimdan maqsad o'z o'quvchilarimni matematika bilan bundan tashqari ilm salohiyatini yanada yuksaltirish, ular bilan qo'shimcha shug'ullanish uchun o'rganish uchun keldim. Menga bu o'quv markaz juda ko'plab taassurotlarni uyg'otdi. Birinchi o'rinda pedagoglarning o'ta mahorati yuragimdan chuqur joy oldi. Ulardan juda ko'plab malaka oshirishga ham mentalni arifmetika to'g'risida ham pedagog yo'nalishi bo'yicha juda ko'plab ma'lumotlarni oldim. Iqror kechish zo'r, o'qing va o'rganing. Assalomu alaykum. Meni ismim Sharifim Pirimqulova Gulzira. Men Iqror kechish markaziga o'qishga kelishimdan maqsad mentalni arifmetikani o'rganish edi. Mana 6 kunlik o'quv jarayonida juda yaxshi o'zlashtirdik. Buning uchun o'quv markaziga katta rahmat, alohida ustozimiz Muhammadali Rahimovga rahmat, chunki shunaqa yaxshi yetkazib berdi. Menda kelganimda savol bor edi. Bu sohadan, masalan, matematika sohasidan yoki pedagogika sohasidan yiroq insonlar bu narsani o'rgana oladimi degan savol bor edi. Hozir shu savol menda yo'q, chunki rostdan ham xohlagan kasbda bo'lishingizdan qat'iy nazar, bu mentalni arifmetikani oson hamda qisqa vaqt ichida o'rgana olar ekansizlar. Buning uchun Iqroq Kidsga murojaat qilishingiz mumkin. Bu yerdagi pedagoglar juda ham tajribali. Avvalambor assalomu alaykum. Men ismim Hakimov Erkin. Men hozirda abituriyentman. Toshkent shahrida yashayman. Butga kelishimdan maqsad hozir abituriyent bo'lgan uchun matematikadan qiynalgan tufayli shu mental arifmetika kursiga keldim. 6 kunlik kursini o'qidim va yaxshi natijalarga erishdim. Kelib o'qishlarini tavsiya beraman. Assalomu alaykum. Men Namangan viloyati Pop tumanidan boshlang'ich sinf o'qituvchisi Do'smat va Marg'uba bo'laman. Avvaldan mental arifmetikaga juda ham qiziqib yurardim. Telegram kanallarida Iqror Kids'ning dasturlarini kuzatib bordim va mental arifmetikani o'rganish uchun Toshkent shahriga keldim. Bu yerda ustozlardan yaxshi bilim oldim. Darslar juda ham qiziqarli o'tar ekan. Keyin darslar davomida qiziqarli o'yinlar. Men mental arifmetikani bunchalik qiziq va o'rganib keta olaman deb o'zimda unchalik ishonch yo'q edi, lekin fidokor ustozlarga, jonkuyar Qrokedisning xodimlariga o'z tashakkurimni bildiraman.
Assalomu alaykum. Men Abdullayeva Ozoda, Toshkent viloyatidan mentalni aritmetikani o'rganish uchun keldim. Iqro Kids o'quv markazida 6 kun mobaynida bizga o'sha mental aritmetikani barcha qiyinchiliklari, o'rgatish jarayonlari, o'quvchilarga nimalar berishi bizga o'rgatildi. Va shu o'rganganlarim asosida o'zimni boshlang'ich sinfimga ularni o'rgatib, mukammal darajada o'rgatishga harakat qilaman. Iqro Kids o'qituvchilar juda ham tajribali va mukammal. Keling va o'qing.